Hammaga salom, obunachilar. Bugun mana shu katta shahar sizlar ko'rsataman, lekin uncha katta emas. Mana men turgan joy bu bog'. Bu yerda esa instrumentlar sotiladigan kichkinacha do'koncha. Mana bu yerda ko'prik, bu yerda esa restoran bor, bu yerda metro, bu ferma, bu yerda korzinka. Shaharda video olishdan oldin bu yerda tanishtirib chiqish kerak. Tanishtirib chiqarish. Xullas, bu yerda yetkazib berish xizmati. Mana bu yerda yangi bog', bu yerda bir balo bo'lgan, esimda yo'q. Bu yerda kompyuter sotadigan, mishka shunaqa narsalar sotiladigan joy. Mishkasi yo'qolib qolibdi. Bu yerda yana metro. Bu yerda u yetkazib berish uylari kelyapti. Bu meniki, bu ukamniki. Mana bu mehmonxona. Mehmonxona gigantligini ko'ryapsizlarmi? Bu yoq kutubxona, bu yerda esa qamoqxona. Bu yerda zombilar spam bo'ladigan, har xil moblar spam bo'ladigan joy. Hatto slime ham spam bo'ladi. Anaqa Gargamel spam bo'lishini bilmayman. Gargamel borku, kampir o'shada spam bo'lishini bilmayman. Manimcha bo'lishi kerak. Bu yerda esa attraksionlar bor. Har xil kamon otadigan deysizmi, yutuqli deysizmi, batut deysizmi, kayf beradigan deysizmi, hamma narsa bor. Keyin esa ketaveradi. Va basseyn ko'ryapsizlarmi? Такой легкий. Bitta minora. Bu yerda ko'cha ketavergan. Bu yerda mashinalarni qo'yaman. Bu yerda ukam qo'yadi. Bu yerda sumka. Hammaga bu shahar yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Agar ashta video chiqarishimni xohlasanglar, komment yozib qoldiringlar, chiqaring deb. Undan keyin xohlasanglar, xohlagan o'yinni kommentariy yozib qoldiringlar, o'sha o'yinni o'ynab ko'raman. Hammaga xayr, obunachilar. Yangi kanal ochmoqchi bo'lgan bo'laman. Xayr.